Assalomu alaykum. Men Jahongir Muhammad. Bir yangi rivoyat tug'ildi. Shuni aytib bermoqchiman. Sahroi Kabir tomonda, ya'ni Afrika tomonda shu Sahroi Kabir mintaqasida 8 ta davlat bor. Aksariyati ularda diktatura. Shu davlatlardan birida eng zolim diktatorlardan biri uzoq yillardan beri o'tirar ekan. Unga faqat dunyodan bo'ladigan dashnom bitta partiya senda. Ko'proq partiya bo'lsin degan talab qo'yilar ekan, boshqa talab qo'yilmas ekan, chunki u yerda olmos bor ekan. Ko'p odamlar shu olmosga ishqivoz, ko'p mamlakatlar shu olmosga ishqivoz bo'lganligi uchun undan ko'z yumishar ekan. Ammo lekin shu partiyani ko'paytirib qo'y degan gap aytilar ekan. U ular ham partiyani ko'paytirsam, aholim tang bo'lib qolishi mumkin deb. Bir kun televizorni qarab o'tirsa, o'zi doim televizorda hayvonot olamini ko'rar ekan. Eng qiziqgan sohasi shu hayvonlarga qarab odamlarni boshqarar ekan. Qarab o'tirsa, maymun haqida ko'rsatuv bo'ldi. Maymun aslida banan yemas ekan. Agar banan yesa, tishi tez to'kilar ekan va o'sha banandan maymunning qorni juda shishib ketar ekan. Faqat yel chiqarib o'tiraverar ekan keyin. Mana shu maymunning shu tomonini bilganlar uni hayvonot bog'iga o'rgatish uchun olib kelganda unga banan berishgan ekan. Ammo yaxshi ko'rar ekan, chunki shirin banan. Yaxshi ko'rib yerkan, garchi kelgusida tish to'kilsa yoki sog'lig'i dabdala bo'lsa ham endi uni bilmaydi-ku, ammo lekin shunday bo'lishini deylik haligi bilmasa ham mazza qilib yerkanda. Natijada qafasda saqlasharkan. Ana shuning uchun ham ular boshqalar kelganda qararkan. Tashlangisi kelar ekan, lekin tashlana olmas ekan. Ammo egasi kelganda og'zini ochib turar ekan, u banan berib ketadi. Ular yeydi, yotadi, tishlari to'kilib ketadi. Yoshligidan qarib qoladi. Va yel chiqarib yotaveradi. Shuncha hayvonot bog'iga borgan bo'lsangiz, shu maymunlarni yonidan o'tsangiz, eng sassiq joy bo'ladi. Mana shuni ko'rib qolibdi-da hali diktator, kevilabda topdim yo'lini. Darhol bir nechta partiyani tuzib, hammasiga hukumatdan pul beraman deb qo'yibdi. Shu bilan agar birortasini ichidan bitta odam g'ing deydigan bo'lsa, shunday haligi jumrakni burab qo'yadi. Tamom, hammasi ishsiz, hammasi pulsiz. Qarabsizki, bir qancha partiyalar tuzilgan, hamma partiyani rahbarlari boyagi zolimni maqtashadi. Maqtashsa ozgina bananni sonini oshiradi, ya'ni pulni sonini oshiradi. Ya'ni diktaturada ko'p partiyaviylik o'sha yerdan chiqqan ekan. Ana shu keyin davom etib butun diktaturalarda mana shunday partiyalar ko'paygan. Diktaturani o'sha diktatura hukmronlik qilgan mamlakatni banan respublikasi deyishadi. Ammo uning partiyalarini banan partiyalar deyishadi. Menimcha shuni sal o'zgartirish kerak. Bananxo'r partiyalar deb. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin.